Ko'pkina markazida yer qimmat bo'lgani uchun katta-katta komplekslar qurilyapti. Oldin o'sha joyga odamlar mashinasini qo'yardi. Endi bular bari ishga kelish kerak. Stenkada muammo bo'lyapti. Demak, znak ostiga qo'yibdi. GAI rasmga olib ketib shtraf qo'yibdi. Ishga chiqmasa ro'zg'ori ketmaydi. Qanaqadir bir kelishib shu har bir ishxonada taxminan qancha mashina ketishini kelishib qanaqadir bir ruxsat beradigan joylar qilib qo'yish kerakmi? Mayli ozgincha to'lov bilan bo'lsa ham yo'l yoqasiga. Masalan, o'sha Londonda bu muammo hal bo'lgan, Buyuk Britaniyada masalan, o'qiganmizda ko'rganmiz. O'sha pulni to'laysiz o'sha shaharda, masalan, yashaydigan shahringizda shu chetda o'zi bo'yab qo'ygan joylar bor. Faqat o'sha qog'ozchasi bor odamlar qo'ya oladi. O'sha o'sha tekshiruvchi kelib ko'radi, agar haqiqatan puli to'langan bo'lsa, o'sha apparatini qo'yadi. U mashinani shtrafga olmaydi ham, rasmga ham olmaydi. Bizda juda katta muammo bo'ldi. Endi bu saylovchilarni xohish irodasini aytaman, men shaxsan vazir o'rinbosariga pretenziya ma'nosida emas.